Assalomu alaykum, akalar. Xudo xohlasa, shunaqa devordagi sho'rlar, betondagi sho'rlar, газоблок, qumsuvoq, sho'r borki, Xudo xohlasa, yo'qotib beraman. Ha, telefon nomerim 90 259 85 55. Aloqaga chiqib olasizlar. 100%, Xudo xohlasa, javob beraman. Mana shu yerlarni mana ozgina sepganman. Mana yerda tuzukroq sepdim. Ko'proq. Endi sizlarga mana o chekani ko'rsatay. Mana shu yerlarda ham chiroyli qilib sepib qo'ydim mana. O'zi bilinib turibdi. Buni образец ga sepib qo'ydik. Mana shu здания ni egasi ozgina joy sepib bering dedi. Ko'ramiz, unga qarab degdi. Xo'p, bo'ladi deb sepib qo'ydik. Xudo xohlasa, bir yilmi ko'rsinchi, yo bir oymi. Xohlasa, suv sepib ko'rsa ham bo'laveradi ustidan. Ishimizga, Xudo xohlasa, 100% kafolat beramiz. Sho'r chiqmaydi. 8 yil bo'ldi bu ishni boshlaganimizga. Hammanglarga rahmat. Xizmat bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Rahmat.